Aha, шкатурка lar sho'rlab ketibdi-ku, шпаклёвка lar. Aha. Dadasi. San basharang edimi? Bo'l, jonim, jonim. Ha, jonidan xotin, jonim, jon, jonim, dadajonim, dadajon, Ha, dadajon. bolam. Assalomu alaykum, Ha, yaxshimisiz? jonim bolam. Dada, Oh. tizzangizga tuz bor edi, ketdimi? Ha, tizzadagi tuz yo'qolib ketdi. Xotining tuzsiz ovqat qilyapti. O'shani tizzaga surtib yeyapmiz. Xotin, xotin, xotin. Kichkina o'g'ilcham qani, kichkintoy. Kichkintoy. Qani? Qara, sen dadam chaqiryaptilar. Qara. O'g'iltoy, o'g'iltoy gavdani qarang, filni gavdasida gavda. Voh, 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 uyalmang, ata, ata, ata. O'g'iltoy, she'r yodladingizmi? Yodladim. Aha, ayting qani. Mening ikkita onam bor, ikkisi ham mehribon. Hey. Xotin, nima qilasan haqiqatni bachalarga aytib endi buni? Ey. Hazillashmang. O'zi meni yaxshi ko'rasizmi, yo'qmi? Ebe, o, mani qanaqa variantim bor yana? O, sani man sevaman-ku. Ey, man tashlab ketma, iltimos, qiynalib ketdi odam. Shunaqa deysiz-u, shu niyatlarda sizga turmushga chiqdimmi? Shu ikkita bolasiga qarab o'tiraman, erim Rossiyaga ketadi deb turmushga chiqqanmanmi sizga? Ha, boshqa nima xohlaganding sen? Nima planing bor edi sani? Shukr qil. Ye. Qarang, anaqa qorningiz to'qmish qilib, Ha? katta-katta yeng, xo'p? Va qorin to'q. Boya bir kosa qor yedik. Qorin to'q. Ey, menga qara, tezroqki bolam ko'mgani odam kerak. Yo, unaqa demang, hali ko'p yashaysiz. Ey, anorlarni ko'mgani deyapman. Mana ikkita bolang o'zimga ko'mdiryapti. Sog'lik ketyapti, dada, bitta лечение oling. Ha, jiyanlarga pichina olaylik undan ko'ra, лечение nikini olamiz. Ye. Islomjon, kichkintoy. Kichkintoy. Oo, qala, kallangiz joyiga keldimi? Nima sovg'a aytay sizga? Dada, ukacha olib keling. Bo'ldi, ukacha aytaman. Ukacha? Siz shoshmay turing-da. Menga qara, qanday ukacha? Nima deyapsan sen? Mana shu tushunmadim senga. Sen bu yoqqa kela. Bu yoqqa kela. Qanaqa uka? Xotin! Ha! Kamerani o'chirib tiq. O'chir kamera. E mana. Bu yoqqa kela sen. Bo'ldi, bo'ldi. Ukachaymish. Hali o'zi uka Voy, voy, bo'lmabsan. voy. Qanday uka deysan? Kela, ha? urmang, Oldinga urmang, kel. kela.